Köpçülük. Maqsızlar bugün 10 lagmanga tavşan qildi, o'z yolg'iz 10 lagman yeyitdi, 10 qut ichimliklarni mana ko'rpasanlar bo'ldi. Bu ukamniki 10 qashlagman yeyitadigan ishonmayman. Agar ras yeyitib qolsa, birsiga men qo'l qo'yma. Yani birsiga men bu ukamga bir cho'ng bavshanda bir narsa so'ng qilma. Dos 10 qashlagman tayyor oldimi? Tayyor bo'ldi, kirsak bo'ldi. Ha, qo'saq va shiyechga ma'lumdoq bo'ldi. Shiga bamyalar, oha. 好香呀，一定很好吃。 Yaxshimsizlar do'stlar, mening ismim Sumayya. Nurg'un odamlar nimishqa bu o'roq qizimda jiq tomoq yeydigando, filmlar yog'amidi deb o'ylaydiganlar bor. Bugun bir qisqa tushuncha bersam, men mushta maxsus tomoqni mushta jiq yeyishni mashq qilib 5 yil bo'ldi. Bu faqat bir mahorat ko'rish xolos. Sizlarniki men xalg'ash do'rmasliqlarni umid qilaman. Men margiz tomoq isrof qilgan ishlarni qilmayman. Chunki har kuni 40 mingdan 50 minggacha mush atrofda taxlang'ich taxlab shu badanimniki o'riq altını saqlayman, tomoq sonish kun foydasi bor-ku. Lekin nimishqim bilmayman, meniki badanim odatdagi odamlardan sog'lomga men tashkil turaman tan salomatligimni. Faqat qo'shiqim ichib turdi. Mening shunda tomoq yeydigan bo'lib qolganligim to'g'riliq. Haqiqatni film tatib yo'llab beraman. Menga his qilganlar ko'm yo'q bo'lish. Unutqanlar, yemak-ichmak tijorat bilan shug'ullanganlar bo'lsa, hamkorlik qilsak bo'ldi. Rahmat sizlarga. Yurak berib taqib qo'yishinglarni umid qilaman. Bu taranchidan qattiqlarni yeydi deb o'ylamaganlikka yevatdingiz. Biz Siz seni yeydi deb o'ylamdingiz Aqchan. 100 odam qarab o'tadi ustingiz. Men bu bo'lsa 10 qashlag'ma ish jarayonidagi naq maydon filmi Zlat taranchilar mahalsidagi nurg'un xaridor ko'ribdi de naq maydonda filmni tatib oldi. Endi go yog'an deb o'ylagan do'stlar, men ishonmaysizlar. Senin meni davomli qo'llab berishinglarni umid qilman. Anaki meni turmushimga haqida his qilganlar bo'lsa, haqiqatan film ishlayman. Unda bo'lsa men qo'yib qo'yishni unutmayman.